Mana 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan biz mo'jazgina ixchamgina seximizni ishga tushirib oldik. Mana xudo xolisa kelajakda yosh mana ayollar, qizlar, kollej bitiruvchilari hammalari ishga kelishdi. Xudo xolisa kelajakda bundan-da keyin qilib o'z shahrimizga foydamizni keltiramiz degan umiddamiz. Davlatimiz rivoji uchun yanada ko'proq mehnat qilib o'z hissamizni qo'shamiz. Yoshlar kuni arafasida mana xursandchilikni yana bir misol sifatida yoshlar kelajagimiz davlat dasturi bo'yicha tadbirkor 180 million kredit evaziga mana 20 ish o'rinli chevarxona tashkil qildi. Bu ham bir bayramga tuhfa sifatida qabul qilasizlar.